Yana nima gap? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? O'g'lingiz qovun tushiribdi. Yana nima qilding ha? Qachon odam bo'lasan sen ha? Qachon odam bo'lasan? Bitta qovun emas, bir kamas qovun tushiribdi. Ha, shunaqa demaysizmi? Qaysi bozorda tushirding o'g'lim? Ha, o'g'lim mehnat qilganda. Qanaqa bozor? O'g'lingiz odamlardan qarz olib, onlayn qimorga tikib, yutqazib qo'yibdi. Mana, so'rab kelishibdi. Dada, biznes qilmoqchi edim-da. Sen biznes qilaman deb meni qilding-ku. Qancha olgan sizdan? 20 ming. Mana aka, 50 ming. Qaytimi kerak emas. 20 ming dollarda, dollarda. Ey amaki. Bu o'g'lingizni mendan ham 10 ming qarzi bor. 10 ming? Voy yuragim, voy, voy. Amaki. Ey, So'mda, nima bo'ldi sizga, amaki? so'mda. Ey, Amaki, Rais bo, suv bering, suv, suv. sitamoni. Mana menda suv bor mana. Amaki, Mana amaki, mana. Mana. Suv ber. Mang ushlang suv. Mana mana. Oh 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 bu suvni qarang, obi Amaki, hayot. mana mana iching, iching, iching. O'ziga keldingizmi? Nima bu? Amaki bu konyak, bu konyak. Zaksga ham ber endi. Zaksga ikki marta shimilgan qurt bor bo'ladimi? He, buni o'zing icham. Ha, menda bor. Sho'r bodring. Qani, bo'ling, bo'ling, tez bo'ling. Mana. Oh. Mana. Yamta qo'y. Ey, xayriyat. O'zingizga keldingizmi? Ha, Ey, ancha yaxshi yaxshi. yangiliklar ham bor, amaki, yaxshi yangiliklar ham bor. Qanaqa yangilik? Yaqinda bobo bo'lasiz. Ye. Tabriklaymiz. Rahmat. Rahmat, rahmat. Yangiliklar ham bor ekan. Umri bilan bergan bo'lsin. Tabriklaymiz. Ha buni yuvish kerak, yuvish. Qanaqasiga? Men buni uylantirganim yo'q hali. Bo'lajak qudangizni taniysizmi? Kim? Mahallamizdagi Qo'chqor aka, qo'shningiz. Qo'chqor aka? Ha? Mendan rozi bo'lingiz. Amaki 50 olib keting, 50. O'zini biror narsa qilib qo'ymasa yana. Dada, dada, Ey, rais bo, bizlar ham yuring, yuring, yuring. Orqasidan To'g'ri. boraylik. dada, dada meni kechiring. Yo'q, joningizga qasd qilmang, dada. Arzimayman, dada. Meni kechiring, dada. Qo'yvaring. Qo'yvaring. Dada. Seni dastingdan o'lib bo'ladimi? Shuncha olgan qarzingni onang yeri to'laydimi? Men to'layman-ku baribir. Rossiyaga ketyapman. Ha, Rossiyaga. Hali to'y qilish kerak. Onangni xafa qilma. Yaxshi qolingizlar. Mayli. O'zingiz ehtiyot qiling. Endi onlayn qimor o'ynamayman. Endi PUBG o'ynayman.